Assalomu alaykum. Uzumchilikka, bog'dorchilikka qiziqadigan va biz uchun aziz va qadrli bo'lgan aka-ukalar va opa-singillar. Mana o'zimiz bog'imda video syomka qilyapman. Bugun 2026-yil 30-iyun sanasi. Avatar uzumimiz to'liq rang olib bo'ldi. Bu yil negadir avatar uzumlarimiz erta rang olyapti. Mana bu setkani qushlardan himoya qilish uchun qo'yibman. Mana ko'rishingiz mumkin. Bular ham salkam 100% rang olib bo'ldi. Lekin hali sho'r pishib yetilmagan. Mana bu setka o'ralmagani ham bor. Mana bu yil negadir yoki quvvati ko'pligidanmi yo oydin kasalligi ko'p tushmasligidan qo'rqqanimdan ko'proq dorilaganimiz uchun shuni evaziga rang oldimi. Endi uzumlarning quvvati yetarli bo'lsa ertaroq rang oladi-da. Masalan, narch uzumlar mevalari erta pishib yetiladi. Bu ham to'liq rang olgan, lekin hozir yeb ko'rsangiz hali shira kirmagan, sho'r. Juda ham chiroyli rangga kirgan. Mana bu yerda xirmon uzumimiz ham rang olgan. Bu ham erta rang olgan. Mana 1-2 donlar qolgan. Bu ham qush yemasin deb setka kesib qo'yibmiz. Juda erta rang olgan. Mana bu yerda setka kiyizmaganimiz bor. Mana. Hali bu yiriklashib boraveradi. Pishgunicha avgustning 20-sanalariga pishib yetiladi. Avatar ham shunday avgustga pishadi. Mana ko'rishingiz mumkin. Erta rang olgan uzumlarimiz. Mana bu bo'lsa manikür finger uzumi. Bu juda kech pishadi. Sentyabr oyining 20-sanalariga to'liq pishib yetiladi. Mana manikür finger uzumi. 1 yil oldin payvand qilganman. Ya'ni 2025-yil. Shuning hosili. Bu yoqda Lamborghini ham bor. Mana o'rtasi, mana uzumlarimiz hali yosh bo'lgani uchun o'rtasiga bodring ekkanmiz. Ko'rib turmasin deb. Hozir Lamborghini ham ko'rsataman. Hali bu bog'imiz yosh bog', ushlanchi yili. Mana Lamborghini. Bu ham 2025-yil payvand qilganmiz. 1 yil bo'ladi payvand qilinganiga. Mana shu donada oydin kasali bor ekan, mana shu yerda. Lamborghini. Mana bu anorlarimizning hozirgi holati. Sutchidonli anor. Bu yer ko'chatlaridan bor, kimga kerak bo'lsa, zakaz olamiz. Mana bu anorlarimizning hozirgi holati. Bu yerda bo'lsa ko'chatlar tayyorlab qo'yibmiz. Mana oq navot ko'chati bor bu yerda, xirmoni, oq damiski, avatar, Lamborghini, Rainbow ko'chatlari bor. Mana bu bo'lsa shu yil payvand qilingan uzumlarimiz bular. 3 yillik uzumga payvand qilib qo'yibmiz. Mana shu yerda. Aprel oyida ko'kka ko'kulaganmiz. Mana bu yerda olaganmiz. Ko'rishingiz mumkin natijasini. Mana bu yerda Rainbow ulaganmiz. Mana shu yerda ulangan Rainbow xirmon uzumiga ulaganmiz. Mana hosili. Shu yil ulaganmiz, shu yil duvarak hosil qilgan. Endi Rainbowning duvarak hosili menimcha kuzgacha pishib yetilib qolsa kerak. Nega deganda bu erta pishar uzum. Asosan iyul oyining
10 sanasiga to'liq pishib yetiradi Rembo uzumi. Bu duvarak hosili. Duvarak hosili endi kuzga borib pishsa kerak. Duvarak hosili ham donlar o'ta yiriklashib ketgan. Hozirgi toyf uzumining doni yirikligi bilan tenglashib qolgan. Chunki erta pishar uzum bu. Tez yetirar ekan. Mana bu bo'lsa menga haqiqiy yoqadigan mevalarning ichidan nok. Juda ham mevalar yirik bo'ladi. Yirikligiga qarang bu nokning. Mana bu ko'rishingiz mumkin. Juda ham yirik meva soladi. Mana bular bo'lsa shu yil paymand qilgan uzumlarimiz, ya'ni 2026-yil aprel oyida paymand qilganmiz ko'k. Mana bu yerdan avatar ulaganmiz. Ko'rishingiz mumkin natijasini. Mana bandidan ko'rsangiz bo'ladi yiriligini. Qanaqa narxlar qizarib pishishga tayyorgarlik ko'ryapti. Bu bahodir uzum ulaganmiz. Juda ham kech ulagandik buni akka. Shunchalik uncha o'smadi. Mana bu avatar. Bu esa bananas. Mana bu esa Dubovskiy. Bargidan taniydi ko'p odam. Dubovskiy, rozvoy Dubovskiy deyishadi. Mana bu ham bananas ulaganmiz. Mana bu yerda ulangan ekan. Bu nima uzum ekanini bilmayman o'zim ham. Mana duvarak hosili. Rossiyadan keltirilgan uzum. Endi pishsa bilamiz. Keyingi xudo xolasa. Don timoqroq bo'lar ekan. Juda yirik bo'ladi deyishgan. Mana shu yerda ulangan. Asosan katta uzumga ulasak, faqat ko'k ulagan uzumimizni nodasini qo'ysak, qolganini olib tashlasak, juda ham effekti zo'r bo'lar ekan. Yiriklashib ketar ekan o'sib. Mana shu uzumni ulaganimizga bir taxminan bir 10-15 kun bo'lganmi ekan. Mana shu ulaganmiz, yaqin uladik. Tagidan chiqqan ekan. Mana bu avatar. Mana Dubovskiy. Duvarak hosil qilib turibdi. Dubovskiy, rozvoy Dubovskiy degan uzum. Mana bu esa bananas. Bu ham duvarak hosil qilib turibdi. Mana buni ulaganimizga 2-3 kun bo'ladi. Tagidan chiqqan ekan. Ulagimiz keldi, shuning uchun ulab ko'rdik. Kech ulasak nechta bo'lar ekan deb. Mana bu tagidan chiqqani ham ichi oqarmagan, yangi o'sib chiqqan. Mana ulagan nodamiz ham ichi oqarmagan. Nega deganda bechkasidan olib uladik. Sobiq uzumning bechkasidan olib uladik. O'zi paymand qilingan uzumning. Bachkisi yon shoxasida. Bular ham shu yil paymand qilingan uzumlar. Bizga like bosing, obuna bo'ling. Biz albatta xursand bo'lamiz. Yangi videolar chiqarishga harakat qilamiz. Ko'rishguncha.